Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugungi savdomiz, xudo xohlasa, Bobom Bobur kindik qoni to'kilgan maskan Azim Andijon shahridan tashrif buyurgan Murodilla akamiz bilan bo'ldi. JAC Sunray mikroavtobusimiz. Albatta, ushbu mikroavtobusimizni akamizga chiroyli qilib, bonuslari bilan birgalikda akamizni rozi rizochiligini olib yetkazib berdik. Akajon, firmamiz haqida ozgincha fikrlaringiz, Aziya Motor firmasi haqida. Aziya Motor firmasi tez fursatda mana biz pullarimizni topshirdik, mashinali bo'ldik. Qolaversa, bonuslari bor ekan. Kelsanglar, mana xudo xohlasa, bonuslari bilan qilib beradi. Kelinglar, Aziya Motorsdan xarid qilinglar. Tez fursatda ishimiz bitdi. Qolaversa, qo'shimcha bonuslari ham bor ekan. Akajon, katta rahmat fikrlaringiz uchun. Akamiz endi xudo xohlasa, o'rtoqlarim ham bor, ular ham keladi deyishyapti. Andijon xalqiga, o'rtoqlaringizga qanaqadir gaplaringiz bo'lsa, bemalol aytishligingiz mumkin, aka. Albatta, kameramiz orqasida YouTube'da akalarimiz kuzatishadi hammaligi. Andijondan minivan xarid qiladiganlar, kelinglar, mana shu yerdan xarid qilinglar. Mana ko'ngildagidek hammasi chiroyli bo'ldi. Tanishlarga, qadrdonlarga, hammanglarga salom. Andijon xalqiga, qolaversa, sizlarga ham katta rahmat. Sog' Boyagi Sunray xarid qiladigan akamiz ismlari nima edi? Faxriddin aka edi. Xudo Faxriddin xohlasa, aka, ha? akamiz bilan kelamiz, akamizga ham olamiz, xudo xohlasa. Faxriddin akaga alangalik salom Toshkentdan. Aka, keling bemalol. Shu yerdamiz, xudo xohlasa, qo'limiz ko'ksimizda kutib olamiz. Yaxshi kunlaringizga, haydashingizga ozgina bo'lsa ham ko'mak beramiz, aka. Ekraningizda chiqib turgan ushbu raqamlar orqali biz bilan bemalol bog'lanishligingiz mumkin. Videolarimizga like bosing, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Albatta, azizlar, videolarimizni yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang. Kanalimizga esa obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Давайте поиск Minivan City. Minivan City. Minivan City har doim siz bilan. Minivan City har doim siz bilan. Minivan City har doim siz bilan.